Salom do'stlar, sizlar bilan yana Ibor va Yusuf Minecraft. Qani salomlash qo'ychi. Hammaga salom do'stlar. Men Yusuf Minecraftman. Ada o'yinni boshlaymizmi? Albatta o'yinni boshimiz. Qani unda ketdi do'stlar. Videomiz boshlashidan oldin sizlar hamma narsaga успеть qilasizlar. Shuning uchun esa like bilan подписка bosib qo'yinglar. Biz sizlarni kutamiz. Unda sizlarni mana gapim cho'zilmasdan o'yinni ham boshlaymiz. Qani unda o'z joylariga o'tirib olinglar va qulayli joyga o'tirib olinglar va videoni ko'ringlar. Qisqali video o'tamiz. Unda ketdi do'stlar. Uf, men uydan Pochkang kirgan, pochkang kirlaring. Tamam, otlaring ularni. Nima qilim? Bolam PUBG o'ynayaptimi? Qani bu yoqqa chiq, chiq bu yoqqa, tuk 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 chiq. Chiq tezroq. Ha, de. Nima esa men chiqon eshitmasa va'da beruvdi. Hadi 5 minut telefon o'ynayman, keyin uylarni eshitib qo'yaman devdi. Qani chiqo? Ovqat ham pishirmagansan, hech nima qilmagansan. Oying o'lganiga 1 yil bo'ldi. Nima esa? Aytganimni qilmayapsan, ha? Men shuni gapir. Ada esimdan chiqib qolibdi. Telefoningni bu yoqqa berasan, senga домашний арест. Bugun sen bilan boshqacha gaplashaman. Qani ber telefonni. Ne? Iflos telefonni. Agar bor ishingni qil tez. Men hozir kelaman. O'rtog'im gaplashib chiqing. Hop bo'ladi. Bo'pti, bo'l. Kelguncha uyni yig'ishtirib, tortlar hammasi готов bo'lsa. Qani bo'l o'yinni solib. Hoppa. Iflos. Uni ham qiladimi? Mana shu bolani o'ldirib qo'yish kerak edi, mana shu aytganimni qilmaydigan bola. Mayli endi qani telefon qilay. Tut. Alo. Ha, qalaysan? Anaqa nima edi? Ismi nima edi? Abdubariymidi ismi? Abdubariy, ha, Abdubariy. Qalaysan? Yaxshi. Короче, ha o'tirma. Ko'chadaman hozir. San chaqiruvchi maqsadim. San bolalarni qanaqa tarbiya berishni bilasan-ku. Lekin men shularni aytib, aylangan borib kelmaymizmi bitta? Gap aytuvchiman. Kelasanmi? Kelaman. Bo'ldi unda kel mana shu anaqa o'zimni mahallam tarafida kutib turaman. Tezroq kel. Hop, hop. Tut, tut. Voy, блядь, shunaqa issiq bo'ladimi? Kim gapiryapti? Man. Просто og'zim shunaqa qotdi. Ha, ana ko'rdim. Bu yoqqa kel tez, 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 tez. Tezroq men senga maslahatim bor. Bitta yordaming kerak menga. Hop, bu ko'cha issiq. Ha, issiq endi yoz keldi. Короче, bolam yaxshi yetgan qilmayapti-da. Lekin telefonda PUBG o'ynab o'tirasan, ham bolang shunaqami? Ha. Короче, sen unda PUBG o'ynayotganda sen uni telefonni olib qo'yib, anaqa boshqa PUBGdan o'rgatmading-ku, endi PUBG o'ynashni yoqtirmayapti-ku, endi dars qilyapti aytgan, endi san nima maslahating bor menga gapirishga? San nima yordam ber menga yordam? Tezroq gapir. Ha, yordam bera olaman. Gapir unda qanaqa bolani nima urish kerakmi, nima? Qara, telefon o'ynayotganida telefon olib qo'yib dars qil. Baqirgan dars qil deb. Keyin kallasi ishlaydi, odam ertaga qilish kerak deb dars har doim qiladi. Mayli. Qani sani gapingga quloq solib aytgunicha bolamga qani gapimga quloq solar ekan. Agar gapimga quloq solsa senga ko'p pul beraman. San maza Ay, pul qilma. kerak emas. Nima? Man pul kerak emas, sen mani o'rtog'imsan-u. Rahmat. Unda o'yindimmi? Bolamga o'yin o'ynamashlikni aytib chiqinchi. Bo'pti. Bo'pti. O'zingni hikoyat qilgin. Pochchaga kir tezroq oldi. Nima halam o'ynayapti bu telefon? Hozir bolaychi, agar eshitmagan bo'lsa tortlik qilib qo'ydi uydan. Qara, tuk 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 tuk. Hop, kiraman. Yomg'ir ham yog'yapti, tezroq och. Ish qildingmi? Bo'ldi hozir. Mana to'rt bor ichida yana. Lekin ozgina telefon oldim. Ha, mayli, mayli. Qani, qani, to'xta. Молодец, молодец, hop. Endi xonangni ko'rib eshitganmisan xonangni. Voy, esimdan chiqib qolibdi. To'xta, men ko'raman, menga farqi yo'q. Och eshikni. Yo'q, Нормальный-ku. ozgina eshitdim. Nima? Ozgina eshitiruvdi. Ozgina нормальный bo'ldi. Man hozir ushlab olib kelay. Dam olib oling. Qattiq. Xoningda yotib turing, xoning issiqroq. Qani, bitta yoting. Ovqat ham pishir. Voy, o'rtoq. Kecha o'tirdingmi, o'rtoq? Ha, o'rtog'im bilan peshot. Ha, o'rtog'im bilan peshotga kirgan. Mayli, hech nima qildiming. Mayli, qani. O'rtoq, kecha uyingga bordingmi? Tortlarni olib kel. Bormadim. Tortlarni, Adam chaqiryaptilar. Hop, hop, kutaman. tortlarni olib kel, tez olib kel. Ha, o'zimga ozgina torta oldim. Bu yoqqa qo'yilmaydi toqni. Uning ichi man ustidan yaprashib qo'yaman. Короче, mana shu yerda yuraveramiz. Qani, olib kelchi. Qoch tur. Odam yemadim. Ozgina telefon olib turaman. Toqni, toqni. Pochinkaga. Olib kel telefonni. Olib kel. Men. Ishi ham yoppa sakrayan. Men to'g'ri ham bo'lsa yoppa sakrasan telefonni. Короче, telefonni ber tez. Men. Bu yoqqa o'tir, man senga gapirman. Man senga maktabda yaxshi o'qisanmi, bolam? Ha. Yaxshi o'qisanmi o'zi ustozingdan baland so'rashim kerak. Nima? Yaxshi o'qisanmi, man senga gapiraman. Ha. O, man senga gapiraman. Agar bitta ham g'alati o'qib bo'lsang, voy bilasan nimani, man ham sindirib qo'ydim. Tez yopib tashlash kerak hozir. Sen iflos deb, sen iflos deb, mana bu ham buzilib ketdi. Sen maraz. Qara. Obunachilar like bosadi, подписка ni bosib qo'yadi. Sen yaxshi o'qishni boshlaysanmi, тупой lar mana shu so'lagini oqizib yurmay, mana shu so'lagini artib yana trusida yuraversan. Sochingni qara yana. Gap Chiroylimanmi? Nima deyapsan? Chiroylimanmi? Man senga nima? Hali bu senga bashani yo'qlat desa, iflos qilib kulib o'tirsanmi? Короче. Короче. Hop, hadi. Kecha qayerda bo'luvdingiz? Qayerga ketuvdingiz yana? Ha, kechami? Ha, yaxshi emasdan kelib qolding, o'tir banki. Ha. Kimsindada? Короче, kecha o'rtog'im yoniga bordim, Abduboliga. Ha. Keyin o'rtog'im aytdi, bola, man aytdim unga, bolam qanaqa qilib telefondan olib tashlashim mumkin, telefon ko'p o'ynayapti desam, u aytdiki, dars qildir ko'p, keyin o'zgaradi dedi. Bor, daftaringni olib chiqqin, дневник ingni olib chiqib ko'raman, necha baho olasan har kuni. Hop. Ay, lekin telefon yaxshi-da. Iflos. Xo'p, tezroq chiqasanmi yo дневник ni olib ketaman senga? Mana. Qani, qani? Qani, mana. Qani ko'raman baho nechta. Bitta, ikki bor ekan, hammasi boshqasi 5. Mayli, bu safar kechiraman, lekin bitta ikki bo'lmasa sen man meni qani, man meni bitta uzolaman, yoz man meni qani bila. Короче, hozir biza san bilan bitta baliq tutgani boramiz. San bilan lekin baliq tutamiz, lekin ko'tingni qisib o'tirishing kerak. Qani ochishni. Xo'p, mana yonimizda ham bor. Yonimizda ham bor ham joyda. Qani o'tiribchi. O'zi nima deyapsiz? Mana bitta ham tutamiz baliq. Xo'p. Xo'p, mana bitta nimadir bor, kiyib ber bormi? O'zim yo. Xo'p. Xo'p, unda baliq tutadigan olib kelmadingmi menga? Ha, baliq. Iflos. Tez olib chiqolmaydigan iflos. Hop, hop. Yo, qayerdan kelding sen iflos? Qani baliq Ne tutding? o'zini kelyapti. Nima? O'zini kelyapti. Voy iflos, yo'qol bu yerdan, yo'qol iflos. O'zini. Uyga bor. PUBG o'ynab o'tirgan ko'rsam o'ldirib yuboraman. Xo'p, bu yerda. Bitta o'tirib boring. Nima? Ah, Ifloslarim uyda sasib. Hozir boraman, onasiga tiqib. Bayrog'im tutilmayapti. Opa, keldi. Keldi, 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 keldi. Ah, ketdi. Baliqlar ham kelmayapti. Hadi, hozir menga o'zimga baliq olib olay, bilaman. Xo'p, bu yerda baliqlar bormi? Baliqlar bor, tutganman man. Hadi, qayerga ketib bordingiz? Cho'milyapman. Qisib yurgan. Man qanaqa cho'milib chiqay? Hadi, yordam beraman. Yordam eman, kerak emas, yo'qol. Hozir, hozir. Hadi, hadi. Hadi. Sen bu yoqqa chiq, man seni qutqarib yuboraman. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa chiq, chiq. Chiqdim. Hop, yuriyga bo'ldi. Chidolaman. Voy, o'zim ham tushib ketdim. Hadi, yordam beraman. Qani, ketdik. Hadi, suv bering. Tush, bu yoqqa tush. Ha. Bor, mana magazinda anaqa olib kel menga. Magazindan bitta qara, eslab qol. Nima ichyapsan? Va bashara. Va bashara deyapman senga. Nima ichyapsan? Suv ichyapman, chaqirib ketdim. Короче, eshityapsanmi gapimni? Ha. Ko'k choy olib kelasan bitta uyga, 4. Bitta сливка масло, keyin bitta творожный kolbasa, творожный kolbasa, keyin bitta kola olib kelasan. Bo'ldi, bor. Bo'ldi, men ketdim, короче, uyga. Hozir davom kelib. Mana shu ham o'chirib, dam olish. Hop. Hop. Bo'ldi, bor, ket. Bo'ldi. Tezroq bor. Anaqa avvalgi. Billa eshitdim o'zi. Mayli, ozgincha o'tiraman. Xo'p, do'stlar. Sizlar like bilan подписка ni bosib qo'yinglar. Man вообще zo'r videolar olamiz. Xo'p, ana borib kelsin. Hozir. Ana do'stlar, men sizlarga yana bitta gap aytib o'tmoqchiman. Faqat sizlar buni bajarishinglar kerak bo'ladi. Faqat sizlar bitta like, bitta подписка bosib qo'yinglar. Buncha uzoq. Menga Ana ovoz eshityaptimi? Do'stlar, xo'p, bunga e'tibor bermaymiz, bu тупой bola. Menga ovqat bering, pechenye. Xo'p, do'stlar. Xo'p, do'stlar, anaqa men sizlarga aytmoqchi bo'lgan bitta like bilan bitta подписка bosib qo'yinglar. Bu oson shart, iltimos so'rayman sizlardan. Yaqinda yana ikkisiga chiqishimiz kerak. Unda подписка ni bosib tashlanglar. Men sizlar uchun harakat qilaman mana shu videoni. Xo'p, unda o'yinni boshlaymiz ham. Qani ketdi. Ha, ana bolakay aldasammikan? Qani borichi. Hey bolakay. Ha. Konfet yeysanmi? Yo'q, yemayman. Mayli, bo'pti. To'xtang. Ha, nima deysan? Ha, bolakay, nima deysan? Sizda shokolad bormi? Shokolad yeyman. Shokolad qanaqa shokolad? Oddiy shokolad yonga oleymi? Yo'q, boshqa shokolad yemoqchi. Qanaqa shokolad? Дубайский shokolad. Дубайский. Amay bor. Yeysanmi? Ha. Yur, ketdik. Qayerga? Anaqa nima edi? Uyimga olib boraman, konfetlar o'tirasiz ko'p. Yur, Men borasanmi? shokolad yeyman. Ha, shu yerda shokolad bor. Qaysi mashinada ketamiz? Man adam aytganlar, biror bilan ketma deganlar. Mani ismim O'g'ri. O'g'riboy. Shunaqa oyim ism qo'ygan. Hop, nima endi? San isming nima? Hop, qanaqa BMW. BMW bo'laman. Ketdik, ketdik bolakay. Rejamga o'xshadi. Bu iflos endi bitta qalmoqqa tiqib o'dib qo'ysam bo'ldi. Yeyman keyin ovqatini. Hop, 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 hop. To'xta bolakay, mana shu kutib tur hozir. Anaqa mana bitta podvalda narsa olib chiqay. Hopmi? Hop, nimani? Insonga qonli nimadir, qonli shokolad bor, qonli. Ay, qonli shokolad kerak emas. Hozir, bolakay, hozir. Shokoladga. Ha, shu shokoladli дубайский qonli. Do'stlar, hozir men pichoqni olib chiqaman, uni yoraman endi. Sen uni qarab tursan. Hop. Bola qani endi bola? Plos bola. Qani endi mana shu emasmi? O, mana. O! Hadi. Men sen bu yerda men kutib o'tirma, bu yoqqa kel. 2 soatdan beri kutib o'tirma. Hozir hadi men amaki yani menga дубайский shokolad bersa. Дубайский shokolad, o'g'ri boy. Ha, o'g'ri boy. Qaysi o'g'ri boy? Qaysi o'g'ri? Tezroq keling, tezroq keling, ketib qolyapti. Hozir kelolmay ketib qolmasin. Iflos, men uni bilaman, u iflos odamlarni aldab, qaysida qaysi biri bitta ikkita. Ketib ketdi o'zi. Barisini? Voy, iflos ketyapti. Osa. Bo'ldi, endi san ko'chaga chiqarmagan. Yur, uyga kir tezroq, qonim ochdi. San 2 soatdan beri kutib o'tirman. Qayerda yuribsan shuncha payt bilmayman. Bitta man sizga ovqat olib kelyaptim. Keyin mama amaki chaqirib qoldi. Konfet ichaman dedi. Yo'q dedim. Keyin man дубайский shokolad yeyman dedim. Keyin qanaqa mashinangizda yurasan desam, bilmadim mayli deb bordim. BMW iflos o'sha bola mani ham oldin yoshligimda aldab ketgan u. Keyin qanaqa chiqdi? Man chiqmaganman, adam kelib qo'yganman ham xuddi shunaqa. Shuning uchun uyga bor, kir, narsani ko'tarib, man hozir anaqa militsiyani chaqirishim kerak. Hadi. Nima? Man to'g'rab soldimmi? Ovqat, pechenye, mami. Voy тупой, mayli. Bor, kir, bo'ldi, mayli. Opa. Yupli. Mana shu odat bor, isqirtdi. U kirib ketdi uyiga. Man militsiya chaqirgan, но anaqa chaqirishim mumkin. Hozir man hop, unda uyga kir dedimmi, masaga bo'l. Ha, yeb olaman. Men ichkari kirib olay. O, hech. Hopda hadi ovqat tayyorlab turaymi? Ha, bo'l. Bo'ldi. Qani bitta chikani tashlaychi, bitta bosangiz. Mana bu chikin joyga tashlab, u yoqqa o'tib ketamiz. Hop, uchamiz, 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 uchamiz. Hop. Hoppali. Hop. Hop, mana shu bitta mana lazim kerak. Hop. Bu ishni endi ko'taramiz. Bo'ldi. Hop, uyga kiraychi, endi ana ovqat pishirdimi? Hadi hozir kirmab turing. Hamma. Hoppa. Ha, man gullarimni o'stirishim kerak-ku. Gullarim yaxshi bo'lib qolibdimi? Ha, endi o'zimiz ham qurishimiz kerak. Endi man bitta bu yerdan Qani? magazindan ana endi man anaqa sotib olishim kerak. Дерево. Дерево qayerdan? Дерево anaqa bor-ku. Hop. Бля! Qayerda endi? Iflos mana shu bola temaganmi? Mana shu tilda emas, mana. Hop, bu yoqqa bundoq, bundoq. Bundoq, bundoq. Mana shunaqa bo'laversa mayli, o'zi bo'laveradi shunaqa. Oson. Mana bundoq. Bundoq. Hammani uyida mana shunaqa joy bor. Bilmayman, ko'rmaganman oldinroq. Men yoqardi o'zi bu. Pulim yetmagan, endi men pulim yetyapti. Katta bo'lsam, katta bo'lgandan keyin pulim hamma narsaga yetyapti. Hop, bu yoqqa endi men так, menga qum kerak, qum, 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 qum. Mana. Qum dedim men, Сразу o'syapti. Так, bitta qilib uraman. Menga bittali ham yetadi. Endi bu yoqqa suv. Mana suv. Hoppa. Hadi ovqat solma. Nima? Ovqat solma hadi. Ha, bo'ldi, hozir kiraman. Sen suv qilib qo'yaman hadi. Ha, bo'ldi, tezroq. Bu yoqqa mayli, archa qo'yaver, archa ham zo'r bo'ladi. Archalar вообще. Kislorod ko'proq beradi. Bo'ldi. Так. Bo'ldi, kiryapman, qani qo'llarimni yuvib kiraychi. Hop, endi bunisini yuvamiz. Bo'ldi, kirdim. Hozir kiryapman. Nechi? Mana. Ana sunduq ichida ovqatlar hammasini. Yana to'g'ri qo'ydim, suv archa ekan. Qani muloqot, o menga bitta tort, pechenye, Olmam yedimi? Pechenye, bitta olmosli olma. Bitta anaqa. Qani qani oshdagi. Men tort olaman, suv olaman, ovqat olaman. Hoppa. Endi menga pechenye qani? Pechenye qani menga? Ijro. Ichidan. Ichidan. Bo'ldi. Hoppa, bitta olma, bitta bunda. Ana shunday ekan. Hadi o'rtog'im bilan, ayrim qizim bilan. Yo'q, hali bo'lmaydi, chiqadi. Mana shu telefoningni o'ynamasdan ham o'tirasan. San домашний арест deydi. Qani maktabga bor, сразу maktab, keyingi bor ket. Kiminiki? Mabtana. Qorong'i bo'ldi-yu, qanaqa maktabga endi? Qani Ye, блядь. Kiraymi? Uyga kir tez. Ertaga bugun ham maktabdan qolib ketding. Ertaga ham iflos maktabga ham qolib ketasan, bu yaxshi. San masan bashaymiz endi. Basharan qara yana so'liga olib ketgan. Uyga сразу vohli uxlaysan, vohli 7da turg'izaman, ketasan прямо maktabga. Давай. Nima? Цветок qilaman. Цветок. Bor. Sen nima qilyapman? Sen nima deyapman? Bor, uxlaymiz. Gul qilaman ichiga. Yo'q. O'stiraman man. Mayli. Qotib tur. Sekin sekin. Yot, uxlaymiz. Tez. Hop. Tez turaman, ketdim maktabga. Hadi bo'pti. Ovqatlantirib qo'yaman. Birinchi marta ko'ryapman mana shunaqa voqea turishini. Eng turg'izuvchi edim, do'stlar. Hop. Ketyaptimi? Orqasidan qarashim kerak. Прямо maktabga bor. Hop bo'ladi. Tez boraman. O'g'lim ham maktabga borishni ham biladi. Lekin sal тупой roq. Man telefon. Hadi. Alo, nima? Man qarang. Man maktabdan ketyapman. A, урок Aldadan. Bashiring bizani aldimi? Tut tut. Hop. Qatur. Nin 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 nin. Alo. Maktab esimdan chiqib qoldi qattiqda. Короче, lokatsiyani tashlayveraman telefoningga, bo'l. Shu telefon nomerini bilishmaydi. Bu yoqqa 90 954. Bo'ldi, tashladim. Bo'ldi. Alo, bo'ldi. Hop, ana endi biz ham ovqat завтрак qilishimiz kerak. Сразу maktabdan kelgandan keyin, o, man книга o'qishni, книга bu yoqqa o'tamiz. Olamiz. Xo'p. Endi man o'zimga do'stlar, man bolam kuchukni qo'lardi, menda bitta tuxumcha bor edi. Shuning uchun man hozir kuchukcha qilaman, kuchukcha. Hop. Kuchukcha qayerda edi? Kuchukcha mana shu edi. Voy, бля, ayiq bor. Man ayiq ham bo'laveradi. Xo'p, hozir man unga suv beraymi? Man suv berich. Xo'p. Hadi. Бля, bo'lmaydi. O'ldirib tashlay. Hadi kelyapman. Bo'ldi, kel, kel. Voy, бля, bolam ko'rmasin. Tezroq. No, no, no. Ey, kim bu? Qo'rquvdagi birov oldi. Keldingmi? Tez kel. Tez maktabga. Necha baho oldi? 105. Mana Qani? Hozir. Tez, tez, tez. Tez. Qani. Qani berchi. Beraman. Berdimmi? Hadi yana yaxshi o'qidim. Ustozim Telegramga yozib qo'ydi. Hop, Chiroyli zo'r to'g'ri. qilganimni. Dars Hop, qiz, matematikadan 4 5 minus. Молодец, hop. Русский dan 5, молодец. Естественно, informatikadan. Informatikadan 5. Texnologiyadan 5. Молодец. Va endi qo'lingni yuv, ovqat yeymiz. Hadi qo'lim sovidi. Biling kuchini odam kuchi o'lib qoladi. Ketdim. Men senga nima deyapman? Bor. Xo'p, bor, men ko'chaga bitta bo'lta bozorga chiqib kelaman. San kuch olib kelgan, bo'pti. Nima? Do'stlar, men tuxumcha bor edi hozir shu shuning uchun men mana kuchucha qilaman. Kuchu qas amana. Voy, uyqum kelmayapti. Xo'p. Mana suv bor edi. Ana endi bo'ldi. Qani yurchi. Bolam! Qayerda? Kuch olib kelolmadim, bola. Nima? Kuchimga pul yetmadi. Nima? Hazil, mana seni tabriklayman. Voy bolam. Vau! Hadi rahmat. Hadi mana suvni mana bu ichimga otdi. Короче, kuchingga qarab o'tirasan, senga berdim. Seni qattiq sakiraman, qarang. A, bu Sarab ko'raysiz. Sarab sakrang. Qani berchi menga. Qani sakachi. Qarang. Men ham O'zimni hozir sakrashim. Nima desam? Toti. Xo'p. Bishlama. Короче, xo'p. Bo'ldi, uyga kirib uxla. Bo'ldi, men senga anaqa berdim. Hammaga xayr, do'stlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like bilan bitta подписка. Sizlardan kutib olamiz. Подписка qilgan bo'lsanglar, men xursand bo'lardim. Kommentariyaga zo'r chiqdi deb yozib qo'yinglar. Kulgili bo'lib deb yozib qo'yinglar. Qani unda xayr deb qo'ychi. Hammaga xayr, do'stlar. Like bilan esingizdan chiqmasa, like bilan Подписка bosib qo'yinglar. Hammaga xayr.